Esinglarda bo'lsa, peshonamga superkilada tuxum yopishtirib qo'ygandilar. Bugun qasos olamiz. Hozir uxlayaptilar. Ketdik. Voy, adasi, tarakan. Tarakan. Nima qilyapsan? Tarakan, tarakan, adasi. Ushladingmi? Ushladim, ushladim. Qulog'ingizga kirib ketayotgan ekan. Qattiq ushlab turish kerak. Ushlab turing, adasi. Ushalganmi? Shunday tashlab keling shu Kirib qulog'i. ketsa-chi, bor paxtami nimadir olib kel. Hozir olib kelaman, a? Hozir. Aldaysan, Sardor. Nimaga birovni Mubi, nima qilding? Mubi, jinnimisan, ha? Qulog'im achyapti qulog'im, Mubi. Mubi, kuydi, man qizarib ketdim, oxiri. Siz nima qildingiz? Peshonamga tuxum yopishtirdingiz. Ahvolini qarang.